Hammaga assalomu alaykum. Men Johor Hakimov, yoshim 16-da. Hozirda UMD Soft dasturiy ta'minot firmasida front-end dasturchi bo'lib ishlab kelaman. 6.5 oydan beri esa front-end sohasi bilan shug'ullanaman va 6.5 oy oldin men PDP IT akademiyasida front-end dasturlash bo'yicha kursga yozilgandim va 3 oy muddat ichida front-end sohasini o'rgandim. Va mana shu darajamga yetishimga PDP IT akademiyasining va menga dars bergan ustozlarimning hissalari katta. Ularga rahmat deb qolaman va sizlarga ham PDP IT akademiyasida o'qish maslahat beraman. Agarda sizlar dasturlash masofadan o'rganmoqchi bo'lsangiz, unda PDP IT akademiyasining PDP online platformasi orqali dasturlashni yuqori darajadagi mentorlar ostida o'rganishni maslahat beraman. Sizlar PDP online orqali dasturlashni o'rganinglar va YouTube mutaxassisiga aylaning. Zero dasturchilik kelajak kasbidir.